Hozir Google account'dan Google forma yasashni va Google sheet yasashni o'rganamiz. Lekin buning uchun 9 nuqtani bosamiz. Disk drive ekrani disk bo'ladi. Ruschasi. Xo'p, mana bu qismidan biz mana new degan qismni topamiz. Ya'ni sizda new bosamiz. Xo'p, biz forma yasashimiz kerak bo'ladi. Forma, mana formaga kiramiz. Formaga kiramiz. Forms. Yo'q, forms degan yozib. Demek ki, mana qismiga biz nima kurs bo'lsa o'sha kursni yozishimiz kerak bo'ladi. Ya'ni hozir biz Abacus Center'da, ya'ni Abacus mental arifmetikani yozishimiz kerak bo'ladi. Shuning Abacus yozishimiz kerak. Abacus so'zidan olib. Tak, Abacus Centers. Qarabular Abacus Center. Tak. Abacus Center. Abacus Center. Ve Alkaron Olimpiada musobaqasi deymiz. Hop, bu yerda glavniy temamiz yozib olamiz. Ya'ni nimaga ro'yxatdan o'tyapti odamlar, shuni aniqlab yozib qo'yishimiz kerak. Ikkinchi qismiga biz telefon nomer yozamiz. Ya'ni nomer. Xo'p, buni yozganimizdagi mana bu qismiga bossak, bu yerda ya'ni forma yaratishimiz kerak bo'ladi. Ya'ni birinchi klientda so'raydigan narsamiz, nima so'raymiz? Birinchi bo'lib klientni ismini so'raymiz, to'g'rimi? Ismingizni yozasiz. Bu haydashlig'i uchun ismingizni yozasiz, mana bu qismidan. Xo'p, klient o'zi qo'li bilan yozadigan bo'lganligi uchun biz short answer, ya'ni qisqa javob deb yozamiz. Ya'ni bu yerda klient qisqagina ismini yozadi. Endi bu yerda hop paragraf qo'yishimiz mumkin long answer deb. Ya'ni klient ismini uzun qilib yozmaydi. Eng mayalda kelar shunday. Qisqa bo'ladi. To'g'rimi? Shuncha ism mavzu bo'ladi, qisqaroq bo'ladi. Xo'p, mana bu qismini biz yoqib qo'yishimiz kerak bo'ladi. Bu majburiy degan belgi. Ya'ni majburiy. Qatasi tashlab. Demak, birinchisi tayyor. Ikkinchisiga yoqishimiz uchun mana plusni bosamiz, yana bu ikkinchisini bosamiz. 7 megabayt. Demak, ikkinchisi klient ismini so'radik. Endi klientni nimasini so'raymiz? Klientni familiyasini ham so'rashimiz mumkin. Familiyasini ham so'raymiz. Familiyangiz dedik. Mana fikrimiz paragraf short answer qilamiz, buni ham majburiyni yoqib qo'yamiz, buni ham. Mana ko'rdingizmi, e'tibor bering, yulduzcha chiqib qoldi. Bu majburiy degan belgi. Demak, plusni bosamiz. Demak, plusni bosamiz, keyingisini ko'ramiz. Keyingisini yozamiz. Yoshni yozishimiz mumkin. Yoshni ham klient o'zi o'zi qo'li bilan yozadi. Buni ham majburiy qilib qo'yamiz. Demak, keyingis. Endi telefon raqami. Telefon. Telefon raqamingiz. Avtomatik o'zi o'zgardi. Demak, buni ham majburiy qilamiz. Ya'ni klient o'zini qo'li bilan yozadigan har bitta narsani biz majburiy qilib ketamiz va short answer qilamiz. Reklama olmasa ekan. Short answer qilamiz. Demak, keyingisi. Xo'p, telefon raqamingiz, keyingi so'raydigan savolimiz nima bo'lishi mumkin? Tak. Hozir u klient o'zi bilan qo'li bilan yozgan narsani ko'rsatdim. Endi biz yana qilishimiz mumkin. Hozir bizga kerak emas, lekin ko'rsatib ketaman bu narsani. Misol uchun odatda qaysi kursda o'qimoqchisiz degan narsani qo'llaymiz. Qaysi kursda o'qimoqchisiz degan narsani ko'p qo'llaymiz. Qaysi kursda o'qimoqchisiz deb yozamiz. Mana bu qismiga hozirimiz qaysi kursda o'qimoqchisiz dedik. Demak, bu yoqqa endi biz qilishimiz mumkin. Birinchi misol uchun IELTS kursi, ikkinchisiga ingliz tili, uchinchisiga rus tili, to'rtinchisiga arab tili va hokazo ketishi mumkin. Endi qaranglar,
Bitta nima qilishingiz mumkin? Client bitta mana multiple choice da turibdi bitta. Client bittasini tanlashi mumkin. Yo, IELTS, yo ingliz, yo rus, yo arab tilini tanlashi mumkin. Multiple. Demak, client checkbox qiladigan bo'lsak, ya'ni checkbox galochka belgilagan qiladigan bo'lsak, bitta IELTS ham belgilashi mumkin, rus tilini ham belgilashi mumkin, arab tilini ham belgilashi mumkin, xohlasa bittasini belgilashi mumkin, xohlasa to'rttasini belgilashi mumkin. Demek ki checkbox'da bu şuna kıyken. Şimdiki checkbox. Hazır bize ki bu kereymez. Bunu optaşıyım ya. Bize ki kerey indi en ahirge kısmı da daim kılamız reklamanı kaysi iştimai tarmoqdan turdingiz deymiz. Bu holatda multiple'da turadi, multiple'da turadi. Ya'ni mana qismida turadi. Nimagaki klient reklamani faqatgina bitta joydan ko'rib kira oladi bu qismga. Ham Telegram, ham boshqa joydan ko'rgan taqdirda ham, lekin bu yerga kirayotganda bitta joydan kirib ko'radi. To'g'rimi? Instagramdan reklama chiqib qolsa, kiradi, shetdan ko'radi, Instagram beriladi. Demak, mana qismiga biz yozamiz Instagram, Facebook, Telegram, YouTube mumkin. I tavsiya ham qo'yib qo'yishimiz mumkin. Ya'ni kimdir tavsiya qilgan bo'lishi mumkin. Xo'p, bu yoq qismiga yana nima o'zgartirishimiz mumkin? Agar Telegram orqali biror bir kanalga reklama bersangiz, misol uchun kun.uz'mi, xo'p, qanaqadir marketing sirlari degan kanalga reklama beradigan bo'lsangiz, bu yoqqa yozib qo'yasiz. Sonra Telegram'a verdiniz. Ne olasınız? Marketing sırları. Bak arkadaşlar, sonra çıkmadım. Şimdi kanalda reklam verirseniz, yani şu kanaldan kaç adamı tutkanda bir adım sonra düşünürsen mümkün böyle. Demek ki bu kısmını aptaşıyımız. Bunu mecburi kılıp yok koyalım. Kalacakken. Demek bizani Google formamız i oxiri obligatorni mashhur formada tugashi kerak, ya'ni tavsiyada tugashi kerak bo'ladi. Agar qisqa forma yasayotganimizda. Bizi bu narsani uzun savol javob qilishimiz ham mumkin, buni limiti belgilanmagan. Ya'ni har xil savollar qilishimiz mumkin. Endi mana bu qismida e'tibor bersangiz, file upload degan joylar var. Bu nega buni hozir qo'llamadim? Sababi bizga kerak emas bu narsa hozir. Bu qachonlardir kerak bo'lib qolishi mumkin ish yuzasidan, ya'ni hop vakansiya e'lon qildingiz, vakansiya qilyapsiz, rezyume yuboring deysiz, rezyume degan joyga fayl upload qilasiz, ya'ni rezyumesini PDF yoki dokument formatida joylash kerak bo'ladi bu formani to'ldirayotgan odam. Pasport kopiya so'rashingiz mumkin, pasport kopiyani ham shaqa joylashi mumkin. Qolgan qismini bu self study qilib o'rganib ketishingiz mumkin bo'ladi. Ya'ni har bitta qismga kirib o'rganib ketishingiz. Asosiy bizga kerak bo'ladigan qismlar shulardan iborat. Xo'p, bu qism tayyor bo'ldi, lekin buni o'zini misol uchun bu o'zi bilan chegaralab qolmaydi. Qo'shimcha narsalar bor. Misol uchun mana bu yerda tema bor, ya'ni dizayn qilishimiz mumkin. Mana rasmlarni almashtirishimiz mumkin. For background almashtirishimiz mumkin. E'tibor bersangiz mana ko'rdikmi? Chiroyli qilishimiz mumkin. Xo'p, mana bu yerda image qo'yishimiz mumkin. Biz o'zimiz alohida shu uchun yaratib image qo'yishimiz mumkin. Yasab o'zimiz yoki o'zimiz qo'yganimiz yaxshi yoki mana bu yerda endi taxminan bir orta imagelar bor. Hozir biz misol uchun image tanlaydigan bo'lsak, hop, mental arifmetika kadr tayyorlash kurslari degan. Tak. Bizda unaqasi bormi ekan? Tak. Mental arifmetika kadr tayyorlash kurslari deganimiz hozir bizda yo'q ekan, shuning uchun hozir vaqtinchalik biz mana qo'yib turamiz. Sizlarga ko'rsatish uchun faqat. Mana qismida har xil anaqalar bor. Ro'slam har xillari bor. Demak, mana buni qo'yib turaylik. Insert tugmachasini bossak, mana bu qismiga mana fon chiqdi va shu fonni ichidagi ranglardan olib bizaga backgroundga fon berdi, rasmni berdi mana. Ko'rdingizmi? O'zi ber. Stilni ham o'zgartirishimiz mumkin, shriftlarni, atak basic'da turgani yaxshi. X bosamiz mana, bu o'zgardi. Fon sal klient kirgandan keyin sal oshadi, kayfiyat ko'tarildi.
Xo'p, yana nimasini qilishimiz mumkin? Bu yerda mana nastroyka tugmachasini bosamiz. Presentation degan joyga kiramiz. Presentation. Bu qismiga yozamiz. Tabriklaymiz, siz ro'yxatdan o'tdingiz. Biz siz bilan tez orada bog'lanamiz degan qismni shunday yozamiz. Misol uchun mana yozamiz. Tabriklaymiz. Siz ro'yxatdan o'tdingiz. Biz siz bilan tez orada bog'lanamiz deb yozibman. Bu Google formamizni to'ldirgandan keyin chiqadigan qismi bu. Demak, sizlarga aytib qo'yamiz. Shundayki buni to'ldiradi, submit tugmachasini bosadi, keyingi bosqichga o'tadi va o'sha yerda o'sha yo'lni davom ettiradi. Xo'p. Bu qismidan kerak bo'ladigan narsamiz yana bittasi send tugmachasini bosamiz. Mana bu qismida mana link rasmi turibdi. Mana bu uzun link. Mana buni bossak qisqaradi. Lekin bu link bir xil joylarda ishlamay qoladigan joyi bor. Ishini yopib. Bu qismi bir xil joylarda ishlamaydi. Shuning uchun short mana uzun olamiz. Nimaga bu uzun olamiz? Sababi bizga copywriterlik darsining ichida tekstning ichiga link joylashni o'rgandik, to'g'rimi? Tekstning ichiga link joylashni o'rganib oldik. Demak, shuni o'zini kopiya qilib olamiz va buni biz misol Telegramda boshqa joylarda, ya'ni ro'yxatdan o'tish qismida biz ishlatadigan bo'ldik buni. Xo'p, endi savol tug'iladi. Ro'yxatdan o'tdi, qayerga tushadi? Endi shu qismni yasashimiz kerak. Bu qismi tayyor. Tushunarlimi bu qismi? Tushundingizmi? Xo'p, bu qismi tayyor bo'ldi. Endi ro'yxatdan o'tgandan keyin qayerga tushadi? Responsni bosamiz. Mana bu Google Sheet'ni o'zi ikonga turibdi, ya'ni sheets jadval degan. Bosamiz. Yangi shift sheet yaratish, create yangi yaratamiz. Bizani sheetga olib kirib ketadi. Xuddi shu sistemamizni avtomatlashtirilgan holatda olib kirdi mana. Ko'rdikmi? Bu bilan boyagi bir-biri bilan uje silaz bo'ldi. Ularni bir-biriga bog'landi. Demak, endi bu qismini biz sal etiketini dizayn qilishimiz kerak bo'ladi. Sal o'zimizga moslab chiroyliroq ko'rinishga olib kelamiz. Buning uchun xo'p, mana buni sal mana bosamiz. Bu Excel bilan bir xil pashting, bir xil. Misol uchun mana bu qismini bosamiz, umumiy hammasini belgilab olib, border qismidan biz qoraytirib qo'yamiz, katelarini. Birni bosib, rang sepib qo'yamiz. Mana birni bosib qallash. E'tibor bering. 1 2 3 4 lar sonlar eniga harflar A B C D ni bo'yiga. Shundayki demak, mana bu reklamani qaysi ijtimoiy tarmoqdan ko'rdingiz, ikkita listga cho'zilib ketib qolgan uzun. Buni biz qisqartirishimiz uchun misol F ustiga bosaman, ya'ni bitta kateni belgiladim. Xolasam buni uzun ustiga ham bosish mumkin, xolasam F ustiga ham bosish mumkin. Demak, mana bu qismdan wrap degan joy bor. Mana ustiga borsak, text wrapping degan joy chiqdi. Ustiga bosamiz, mana o'rtasiga bitta bossak, bizani tekstimiz bitta kateni ichiga kirgizib beradi. Faqat mana buni birdan sal tushirishimiz mumkin yoki mana buni sal surishimiz mumkin. Mana reklamani qaysi ijtimoiy tarmoqdan ko'rdingiz? Bu qismlari avtomatik tushadi. Boyaga formani to'ldirsa avtomat tushirib beradi. Endi mana bu qismiga administratorla bog'lanishi mumkin bo'lgan so'zlarni ruchka yozamiz. Misol uchun kim gaplashdi? Ya'ni o'quv markazida yoki boshqa biror bir joyda qanaqa biznes bo'lmasin, kimdir gaplashadi, shu ismini yozish kerak bo'ladi. Adashib ketmaslik uchun bunda hop, konsultantlar soniga qarab adashib ketmaslik mumkin. Har bitta konsultant o'ziga bog'liq bo'lgan kurslar bor. Bu yerda yozib qo'yishimiz mumkin, ozgincha motivatsiya berish uchun bonuslik natijasi qanaqa bo'ldi deb yozib qo'yishimiz mumkin. Misol, bu bonuslik natijasi qanaqa bo'ldi? Deb yozib qo'yamiz. Bu ham mana chiqib ketib qoldi. Buni ham ustiga bosib mana wrap qilib qo'yamiz. Mana wrap bo'ldi. Demak, endi qarang, J G harfini ustiga bosib, biz bo'yiga rang sepamiz. Misol uchun yashil. Echga bosib boshqa rang qo'ydik. Nimaga buni ajratib qo'ydik? Sababi klient kirganda klient formani to'ldirganda bu qismga tushadi avtomatik. Bu qismni administrator o'zi ruchka yozadi. Shuning uchun ya'ni kirganda reski bilib olish uchun mana bu qo'shimcha qismlarini bu o'zi ruchka to'ldirib ketiladi. Misol uchun qayta aloqaga chiqildi, natijasi shu kursga yozildi. Yo'q, endi bu yo'g'i administratorni o'ziga moslab yaratib ketaveradi. Xo'p, endi
bu kısımlarını to'ldirib olishni tushundik, to'g'rimi? Xo'p, buni linki mana bu yerda share degan tugmacha turibdi. Share ustiga bosamiz. Xo'p, share ustiga bosganimizdan keyin qarang. Mana bu qismidan bize alohida bitta odamni Gmailiga do'stlik berishimiz mumkin. Ya'ni shu qismi uchun. Tushundikmi? Bu qismiga. Hop, mana boshqatdan tushuntiraman. Bu o'quv markazi ishlaydigan administratorlar uchun, ya'ni klientlar bilan gaplashadigan xodimlar uchun bu qismi. Mana bu qismi mijozlar uchun kirib to'ldirib. Bu administratorlar uchun. Tushundingizmi? Bu qismini biz administratorlarga beramiz linkini. Nimagaki begonaga chiqib ketmasligi kerak bu qism. Bu shaxsiy kompaniya siri hisoblanadi. Begonaga tarqatmaslik uchun alohida bitta konsultantni Gmailiga do'stlik berishimiz mumkin. Tushundingizmi? Misol uchun alohida bitta odamni yozadigan bo'lsam, o'sha odamniki chiqib keladi mana bu yerda. Bo'lsa, chiqib keldi, ko'rdingizmi? Gmail chiqib keldi. Shu odamga misol uchun borib bosib editor, ya'ni o'zgartirishga ruxsat, prosta tak prosmotr berish mumkin, comment, ya'ni yozuv yozish mumkin. Ko'rdingizmi? Editor qilsak, o'zgartira oladi. Kiradi, aynan bitta odamga do'stlik berishimiz mumkin, xuddi shunaqa qismida. Yoki mana bu qismida get link orqali bizi mana anyone with the link ustiga bosamiz va bu yerda mana viewer degan ustiga bosib editorni bosamiz. Kimda shu link bo'lsa, o'zgartira oladi. Ya'ni birovlarda Gmail bo'lmasligi mumkin yoki Gmail nimaligini bilmaydiganlar bor hali ham O'zbekistonda. Bu achchiq bo'lsa haqiqat deydi. Haqiqatan shunaqa da asabim bo'ladi. Gmail nimaligini bilmaydiganlar uchun mana bu linkini o'zingiz jo'natasiz. Kirib bemalol administratorga yozadi. Endi Gmail nimaligini bilmaydigan administrator ishga olmasa ham bo'ladi. Hatta o'rgatib olsa bo'ladi. Tushundingizmi? Mana bu qismi Gmail berishimiz mumkin alohida bitta odam uchun. Bu qismida любой odamga linkga bersak kira oladi. Siz misol uchun sizga tashlab beradigan taqdirda siz ham kirib o'zgartira olasiz. Hatta bu kompaniyaning shaxsiy siri, shaxsiy ishi hisoblanadi. Shuning uchun bu narsa hech qanaqa begonaga tashlab berilmaydi. Bu qismida juda ham ehtiyot bo'lishimiz kerak. Buni linkini ro'yxatdan o'tish joyiga kirgizib qo'yish kerak emas. Ro'yxat adashib ketishadi bir xil. Mana buni linkini kirgizish kerak. Bu linkini administratorlarga berish kerak. Tushundingizmi? Bu faqat klientlar uchun. Bu sizni ishlaydigan xodimlaringiz uchun. Demak, bu qismini saqlab qo'yish uchun misolchi mana bu yulduzchani bosib turib, biz o'zimizga mana bu nomlab yozib saqlanib qo'yishimiz mumkin bo'ladi. Ya'ni ro'yxatdan o'tish qismini misolchi hozir yozaman. Abacus Center deb gatovani bosib qo'ysam bo'ldi. Mana bu qismida Abacus Center degan mana forma chiqdi. Men buni qismini saqlanib qo'yishim shart emas bu. Nimagaki, men buni o'zim saqlanib qo'ysam yetadi menga. Boyagi narsani men umuman topa olmagan taqdirda men uni orqali topa olaman. Nimaki mana bu yerda forum degan joy bor. Forum ustiga bosib mana edit forum qilib formaga meni olib kirib beradi yana. Ko'rdingizmi mana? Formaga olib kirib qo'ydim men. Bemalol shu yerdan edit qilishimiz mumkin. Endi keling bitta ko'zni bosib, mana bitta ko'z qismini bosib, bitta ro'yxatdan o'tib ko'ramiz. Ko'z qismini bossak, biz ro'yxatdan o'tishimiz mumkin. Mana bunaqa holatga keldim. Ko'rdingizmi? Demak, ismingiz. Ismingizni yozasiz. Hop, mana familiyangiz yozdi. Hop, yoshingiz yozdi, misol uchun. Hop, hozircha shunaqa. Telefon raqamingiz yozdi, bu yerga telefon raqamingizni yozib, hozir yozmayman. Sababi bu videoni ko'rganda ancha muncha odam telefon qo'yishi mumkin. Demak, qaysi reklamani qaysi ijtimoiy tarmoqdan ko'rdingiz, ismini bosib menga belgilab qo'yishingiz mumkin. E'tibor bering, yana misol mana nomer ayib o'chiradigan bo'lsam, ko'rdingizmi, bitta qizil chiqib qoldi. Ya'ni bu majburiy deyapti. Ya'ni majbur yozasan. Demak, bu yerga nomer yozishimiz kerak bo'ladi. Xo'p, odatda klientlar bizga juda qulay, ya'ni SMS xabarnoma xizmati ham bor. SMS xabarnoma xizmati uchun nomer mana bunaqa ko'rinishda talab qilinadi. Buning uchun biz klientga
Manaqa qilib berishimiz kerak bo'ladi. Klient o'zi faqat manaqasini qilib ketish kerak bo'ladi. Ya'ni misol uchun 99 ga qiladi. Mana bu qilishi mumkin. Kod 99 lik nomer 99. Qilsak biz amallab 998 kodini Excel orqali kirgizishimiz mumkin formula orqali. Agar klient manaqa qiladigan bo'lsa, misol uchun mundoq har xil qiladiku misol uchun mundoq yoki har xil yozishadi, bir kodlab yozishadi, bir boshqacha yozishadi. Unda ancha ish qiyin bo'ladi. Ya'ni SMS xabarnomaga nomer taqlash juda ham murakkablashib ketadi. Shuning uchun klientga manaqa holatda berishimiz kerak bo'ladi. Xo'p, bu yerda hozir mana nomer qo'yib turaman. Endi ro'yxatdan o'tib submit tugmachasini bosaman. Mana Abaco Center tabriklaymiz. Siz ro'yxatdan o'tdingiz, biz siz bilan tez orada bog'lanamiz. Mana ko'rdingizmi, boyaga joy chiqdi. Endi boyaga ro'yxatdan o'chiqsimiz, kiramiz. Mana avtomatik tushdi uje mana. Time, ya'ni vaqti, nechida o'tgani, ismi, familiyasi, yoshi, telefon raqami, qaysi tarmoqdan ko'rgan. Endi bu qismini yoshini sal kichraytirib qo'yishimiz mumkin mana. Chunki yosh uzun bo'lmaydi. Mana oqarib qoldi. Sababi u shunaqa avtomatik tushgan uchun shunaqa bo'ladi. Yana buni qoraytirib qo'yishimiz ehtimol mana oson. Qilamiz, yana xuddi shu ko'rinishda joy-joyiga qaytarib qo'ysak bo'ladi mana. Endi administrator kiradi, yozadi misol uchun. Telefon qilgan administratorga olib yozadi ismini. Telefon qilgandan keyin natijasi yoki o'qiydi yoki o'qimaydi, misol uchun. O'qiydi deyish mumkin. Uchrashuv belgilandi deyish mumkin. O'ylab ko'radi deyish mumkin. Bu endi odam gaplashgan, telefonda gaplashganga bog'liq. Tushundingizmi bu qismni? Hozir mana bu qismni o'chirib tashlaymiz. Demak, ro'yxatdan o'tishni mana ham yodda e'tibor bersangiz, mana bitta odam ro'yxatdan o'tdi, mana ismi, familiyasi, mana ham yodda natijalar ko'rdingiz, foiz bo'yicha ham hisoblab turishimiz mumkin. Demak, Google forma yasash xuddi shunaqa bosqichlardan iborat. Mana bu Google Drive'imizga kirsa avtomatikki bu paydo bo'lib qoladi. Mana bu yerda mana Abaco Center'ni ro'yxatdan o'tish mana chiqdi, o'z avtomatik chiqdi. Ko'rdingizmi? Buni eng yana bitta plus taraflari shuki, mana bu qismini biz saqlaymiz, tiqilib ketishimiz shart emas. Misol uchun bitta yozdikmi? Mana bu yerda o'zi qarasangiz saqlaymiz bo'ldi o'zi. Avtomatikki saqlaymiz bo'ldi. Ko'rdingizmi? Buni umuman qaytadan saqlaymiz qilish shart emas. Bu mana avtomatikki saqlaymiz bo'ldi. Mana bu ham xuddi shunaqa. Saqlayin qilish shart. Yana bitta narsa, qayta kirib, nimadir izmenit qilib yoki mana bu o'rtasiga plus bosib nimadir qo'shdingiz-a, bu narsa qo'shdingiz-a, mana Google formada o'zgarish bo'ladi, mana paydo bo'lib qoladi. Ko'rdingizmi? Siz o'rtada qo'shgan taqdiringizda ham oxirida paydo bo'lib qoladi. Chunki uje avtomatik sazdat qilib bo'ldi bu. Nima qo'shasiz, oxiridan paydo bo'ladi. Tushundingiz-a? Nima qo'shasiz oxiridan paydo bo'ladi. Mana bu qismini o'chirib tashlasangiz ham bo'ladi, endi tushmaydi. Ko'rdingizmi? Demak, bularni qolganlarini xuddi shunaqa self study qilib ko'rinishda o'rganib ketsak bo'ladi. Xo'p, Google forma yasash xuddi shu kichkinagina bosqichlardan iborat. Demak. Xo'p. Google forma yasash qisqacha videosini bilan tanishib chiqdik. Hammanglarga rahmat. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.